Janubi-g'arbiy maxsus harbiy okrug tasarrufidagi Kakaydi garnizonida viloyat hokimi hamda Jarqo'rg'on tumanidagi qizil hudud toifasiga kiritilgan mahallalar yettiligi va yoshlar uchrashuvi bo'lib o'tdi. Jarqo'rg'on tumanida 66 ta mahalla mavjud bo'lib, ushbu mahallalarning 14 tasi yoshlar o'rtasida jinoyatchilik yuqori bo'lgan hududlar toifasiga kiradi. Viloyat hokimi va mahalla yettiligi hamda yoshlar uchrashuvda viloyat va tuman hokimligi mas'ullari, tashkilot va korxonalar rahbarlari ishtirok etishdi. Dastlab viloyat hokimi so'zga chiqib, yurtimizda olib borilayotgan islohotlar, prezidentimizning yoshlarga qaratayotgan e'tibori, tadbirkorlik faoliyatlarini qo'llab-quvvatlash bo'yicha qilinayotgan ishlari hamda yaratib berilayotgan shart-sharoitlari xususida to'xtalib o'tdi. Jarqo'rg'on tumani viloyatimizda yoshlar jinoyatchiligi yuqori bo'lgan to'rt hududning biri ekanligi, bu holatga mahallalar yettiligining namunali faoliyat yuritmayotganligi tanqid qilindi. Jarqo'rg'on tumanida 66 ta mahallalar mavjud bo'lib, shundan 14 tasi 2023 yil 12 oy mobaynida jinoyatchilik salmog'i yuqoriligi jihatdan qizil toifaga kirgan bo'lib, mana shu mahallalarda jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha mana shu mahalla boy, xonadon boy ishlash tizimi keng joriy qilindi. Yoshlar o'rtasidagi muammolarning yechilishi mana shu Jarqo'rg'on tumanida mavjud 14 ta qizil mahallada sodir bo'layotgan jinoyatchiliklarni oldini olishga va tuman yoshlarini huquqiy bilim saviyasi, ongi madaniyatini oshirishiga katta hissasini qo'shadi deb o'ylayman. Mahallalarda jinoyatchilikning oldini olish bo'yicha ma'naviy, ma'rifiy targ'ibot tadbirlarini ko'paytirish, yoshlarning bo'sh vaqtlarini mazmunli tashkil etish, ularning bandligini ta'minlash bo'yicha viloyat va tuman mas'ullariga vazifalar belgilandi. Hayotda o'zini topolmayotgan, qiynalayotgan, kasb o'rganishga, ish topishga muammosi bor yoshlarimizni shu yerda viloyat hokimimiz bilan uchrashuvi, muloqoti bo'lib o'tdi. Qolaversa, bu tadbirdan oldin yoshlarimizni vatanparvarlik ruhida tarbiyalash uchun bu joylarda tashkil etilgan o'quv shtablari bilan tanishtirdik. Mana shu Amir Temur burchagi, Jaloliddin Manguberdi burchagi, muzeylar bilan tanishtirdik. Hamda harbiy texnika, qurol-yarog' aslahalari bilan ham harbiylarimiz tanishtirishdi. Men o'ylaymanki, bugungi bu uchrashuvda yoshlarimizning ko'plab muammolari o'rganildi, ularni yechimi bo'yicha ishlanib boshladi. Bu kabi tadbirlar ularni vatanga sadoqat bilan xizmat qiladigan vatanparvar yoshlar qilib ulg'aytiradi. Shuningdek, bu yoshlarimizning bandligini ta'minlashda ham eng muhim omillardan biri hisoblanadi. Tadbirda tumanning 14 ta mahallasidan 225 nafar yoshlar ishtirok etishdi. Viloyat hokimi ularning har biri bilan suhbat qilib, muammolarini tingladi. Murojaatlarning bir qismi joyida yechimini topgan bo'lsa, muddat va vaqt talab qiladiganlari mas'ullarga biriktirilib, ijrosi nazoratga olindi. Hokim va yoshlar uchrashuviga keldim. Bunda qo'ygan masalam viloyat hokimimizga, men o'zim Termiz davlat universiteti iqtisodiyot yo'nalishi 2-bosqich talabasiman. Va men bu yerda rasmiy ish bilan ta'minlanish masalasi bo'yicha murojaat qilib keldim. Va viloyatimiz hokimi bizning Istiqlol mahallamizni tumanimiz hokimiga biriktirib berdilar va mening masalamni 3 kun ichida hal qilishini va'da berdilar. Muhtaram prezidentimiz yaratib bergan shart-sharoitlardan foydalanib, yo'nalishim bo'yicha yetuk mutaxassis bo'lishga va'da beraman hamda to'plagan tajribalarimni yerimizning farovonligi va xalqimizning rivojlanishi kelajagi uchun sarf qilishga va'da beraman. Oilaviy sharoitimiz tufayli kontrakt to'lovini to'lolmayotgan edik. Yoshlar va hokim uchrashuvida men ishtirok etib, hokimga murojaat qildim kontrakt masalasida. 3 kun ichida to'lab beradigan bo'ldilar. Men bundan juda ham xursandman. Uchrashuv yakunida yosh san'atkorlar tomonidan turli kuy-qo'shiqlar ijro etildi. Baxshilar tomonidan kuylangan termalar yig'ilganlarga yuqori kayfiyat bag'ishladi.